Navbatdagi tunukafon xizmatimizni Andijon viloyati Asakada, xudo xohlasa, Asaka shahriga qaraydi bu. Asaka shahrida, xudo xohlasa, To'rtoshda, xudo xohlasa, tugatyapmiz. Xonadon egasini mana fikrlarini eshitamiz. Ustalarimiz haqida. Assalomu alaykum. Havasmand birodarlar, mana qarang, oz vaqt ichida shu yigitlar chiroyli qilib mana tunaka fonni qilishdi. Juda chiroyli, men xursandman bulardan. Bularni ishiga rivoj tilayman kelajakda. Topganiga barakot tilayman. Haloldan rizq beraversin Xudoyim bularga. Uni bo'lsa mana Ramazon kunlarida Ramazonni demasdan bolalar yaxshi ishni qilishdi. Ro'za tutishib, mana Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin ulardan. Hammamizdan, bulardan ham, bizdan ham Alloh taolo tutgan ro'zalarimizni qabul qilsin iloyim. Mana shu ulug' kunlarda salomat bo'linglar, Muhammad Rahmat Yusuf, sizlarga. Sizga ham rahmat. Mana yo'q demasdan bir og'iz o'g'limni nimasiga, ra'yiga qarab tugat berdinglar. Ko'ngildagi bo'ldimi? Alloh taolo umringlarga, rizqinglarga barakot bersin. Hofizi Qur'on avlodinglardan ko'proq olimlar, hofizi Qur'onlar tug'ilsin. Amin. Topganinglarga har doim barakot bersin. Haloldan Amin. bersin, haromdan o'zi saqlasin. Aldov, ko'z bo'yamachilikdan ham o'zi saqlasin. Amin. Parvardigori. Yo'linglarda doim qayerlarda yursanglar, yo'linglarda Alloh taolo bexatar qilsin. Amin. Allohumma salli va sallim va borik alayhi bi rahmatika ya Allohu arhamar akbar. rohimin. Allohu Rahmat akbar. katta sizga. Salomat bo'linglar, Xudo tinch bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishaylik yana. Xo'p, xo'p, salomat. Xo'p, mana xonadonimizni, xudo xohlasa, juda ham chiroyli holatda chiqdi. Ayniqsa buni darvozaxonamizga bir maza qilib yubordim. Sababi bu kosmoschi, birarga joyga yarashmay qolyapti, lekin o'zinglar mana ko'ringlar, mana xudo xohlasa kosmosimiz ham rangiga mos bo'lgan. Молочный oldin bu tomonini, bu tomoni bo'lgan ekan, bu ham bu yoqlar yangi bo'libdi. Bu nari tomonini boshqa hamkasblarimiz qilgan ekan. Biz bundan mana bu joydan bu yog'ini xudo xohlasa qildik. Mana bu joyga bir dona, xudo xohlasa, chiroyli kosmoslarimizdan ham qo'ydik. Xo'p, hovuz holatda qilganmiz. O'rtalari rombik shaxmat bo'lgan, chekkalari esa peshanasi kobra holatda, hovuz holatda aylantirilgan. Chekkalariga eng devor tagiga karnizlarni chiroyli holatda qo'yib, xudo xohlasa, ishimizni yakuniga yetkazganmiz. Xo'p, ishlarimizni mana kuzatyapsizlar, xonadon egasini fikrlarini eshitdinglar, xudo xohlasa. Uyga tunukafon qilgizmoqchi bo'lib, o'ylanib yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol quyida raqamlarni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'limizdan kelgancha, katta narsani va'da bermaymiz-u, qo'limizdan kelgancha, xudo xohlasa, xizmatinglarni chiroyli qilib bitkazib berishga harakat qilamiz. Xonadonimizda mana ikkita окошка lari ham bor ekan. Bittasi mana bu joyda, bittasi u nari joyda. Ularni ham chiroyli holatda, xudo xohlasa, mana yakuniga yetkazib, o'rtalariga jalyuzi pardalar bilan birgalikda qilib berganmiz. Xo'p, akalar, xizmatlar qayerlar bo'ylab deb ko'pchilik savol beryapti. Xizmatlar asosan bizda vodiy bo'ylab ishlardik. Hozir Samarqand, Sirdaryo, Jizzaxlardan ham talab ko'payib ketganligini hisobga olgan holatda shu hududlarda ham xizmat faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Agar shu joylardan bo'lsangiz, tunukafon qilmoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, uyingizni rasmlarini olib, mana shu quyida raqamlarda telegramlarimiz bor. Iloji boricha размер lari bilan bizga tashlasanglar, sizlarga summalarini chiqarib beramiz. Agar summalari sizlarni hisobinglarga to'g'ri kelib qolsa, xudo xohlasa, bemalol sizlarni ham xonadoninglarga mana shunaqa chiroyli tunkafonlarni qilib berishimiz kerak bo'ladi. Sizlardan faqat yotoq, oziq-ovqat bo'ladi xolos, uzoq bo'lganini hisobiga qolgan hamma narsasini xuddi mana shunaqa o'zimiz olib kelib, xonadonlarga qilib beramiz. Ha, endi buni o'zimiz yaqin joylardan bo'lsa, bizni manzilimizni eslatib o'tamiz. Ko'pchilik biladi, bilmaganlarga Andijon, Asakadamiz. Agar bizga yaqin hududlarda bo'lsa, hududiylar bemalol boramiz. Bir mahal обед bo'ladi. Endi ro'zani kunida обед ham ba'zida qilinmayapti. Уже sizlardan ketadigan narsa shu. Qolgan hatto леса, pesa, шуруп, hech qanaqa narsaga sizlarni ovora qilmaymiz, xudo xohlasa. Xo'p, tunukafon haqida endi ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, buni ko'pchilik bukilish qayrilishini tushunmay qolyapti ekan. Bukilish qayrilish deganda mana bu darvozaxonamizni mana ko'rib turibsizlar. Masalan, 3,5 ga 6 metr joy deydigan bo'lsangiz, 3,5 ga 6 ni ko'paytirsangiz, joyni kvadrati, masalan, 5 ga 4 ni ko'paytiraylik. 5 ga 4, 20 kvadrat joyni kvadrat bo'lsa, bu joyga 20 kvadrat tunuka ishlatilmasini sababi mana bu, mana devordan boshlab chiqayotgan detallar yoyliq holatda o'zi katta bo'ladi. Bu bukilganni hisobiga kichayadi. Ha, mana bu peshanaga, yonboshi hovuz qilib qatirilgan kobralarimiz esa, ular o'zi bunday tepadan mana Hovuz bo'lib tushishiga уже ko'pchilik tushunib ham qolgan. Peshanani hisobi bor, tagini hisobi bor, и yonboshda tillarini hisobi bor. Shuni hisobiga tunuka qisqaradi bukilganda. Qisqarganda kichikroq joyni yopadi. Mana bu o'rtadagilar ham xuddi shunga o'xshagan bo'ladi. Shuni hisobiga mana shunaqa fasonlarda 20 kvadratlik joyingizga taxminan 35-36 kvadrat atrofida material hisobga olsanglar, xudo xolasa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana o'zimiz o'lchab, xudo xolasa, chiroyli holatda qilamiz. Xo'p, akalar, tunuka fon haqida yaxshi ma'lumot berdik deb o'ylayman. Xudo xolasa, bir donagina like tugmachasini bosib, uyga tunuka fon qilmoqchilarga bizni ishlarimizni ulashib tursanglar, xudo xolasa, juda ham manfaatli bo'ladi. Uyga tunuka fon qilmoqchi bo'lib yurganlar juda yana bir narsa, ko'pchilik aldanib qolyapti, boshqa bo'lyapti. Shuning uchun kimga tunuka fon qilmoqchi bo'lsangiz ham bemalol ishlarini ko'rib, qayerda ishlagan, kimligini bilib, iloji boricha zakaz qilinglar. Sababi ko'p shu narsani guvohi bo'lib qolyapmiz. Shuning uchun ogohlantirish sifatida aytib qo'yapmiz. Xo'p, mana bu tomonlarimiz ham xudo xolasa go'zal holatda bitgan. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Xizmatimiz Andijonda to'rt oshida bo'lyapti. Xudo xolasa bu yerda mana bu tomonlarimiz o'zi oldin tunuka fon qildirgan ekan. Mana ko'rib turibsizlar, oldingi qilingan holati. Endi biz xudo xolasa mana bu joydan boshlab полностью bu tomoniga xudo xolasa tunukalarni qilyapmiz. Hozir mana bu joylarimiz обшивка lar bo'ladi, полный bekitamiz. И xudo xolasa mana darvozaxonamizni, nari darvozaxonamizni ham hozir ko'rdinglar mana. Mana bu darvozaxona oldin qilingani akalar. Endi xudo xolasa mana bu joyda xudo xolasa mana bu darvozaxonani ko'rib qo'yinglar, xudo xolasa. Devorga karnizlarimiz qolgan, xudo xolasa karnizlarni qatiramiz. Mana bu joyga kosmosimizni o'rnatsak, xudo xolasa judayam go'zal holatga aylanadi akalar. Xo'p, endi ish jarayonlarimiz. Xo'p, mana bu joyda uyamiz bor bitta. И mana bu joyda ichki burchagimiz qolgan, полный обшивка larimiz keladi. И mana bu joyda ham bitta arkamiz bor akalar. Xudo xolasa, обшивка lari bilan karnizlari bo'lgandan keyin ishimizni ko'rib qo'yasizlar. Eski tomoni akalar. Eski bo'lgan потолок ga endi tomonlari ham eski tomonlari, bu tomoni ham eski qilingan. Mana bu tomonga mana ko'ryapsizlar, xudo xolasa, yangi kafetalarimizdan xudo xohlasa чётко qilib qatiryapmiz. Akalar, kuzatib turinglar, xudo xolasa.